Ona mani kechiring. Mani ko'zim endi ochildi. O'rtoq, eslaysanmi, ani kuni sovchilikka boruvdik o'g'limga. Xo'sh. O'shalar bizadan keyin mahallaga kelib surishtirishibdi. Xo'p. O'tmishim peshalamga tamg'a bo'lib, o'g'lim benikoh tug'ilganini bilib qolishibdi, o'rtoq. O'rtoq. Endi o'g'lim ko'zimni ochirmayapti, ezib tashladim. Qiynalib ketdim. Voy o'rtoq. Ha, uni qilar chiqib qo'yib endi men yomonlar o'tiribsizmi? O'chir ovozingni. Katta bo'lib qoldingmi sen shunchalik? Xola, siz qatdan bilasiz. Mana shu oyimni deb, mashina og'aylarim oldida boshimni ko'tara olmay qoldim. Anitda sovchilikka borganda sevgan qizimni ham berishmadi. Hammasi mana shu oyimni deb bo'lyapti. Onangga qo'lingni bigiz qilmasdan gapirgan. Azizbek, bolam, balki seni biz tushunmayotgandirmiz. Onangga oson bo'lgan deb o'ylaysanmi? Bilasanmi? Onang ham or-nomusni ko'tarib seni tug'di. O'sha paytda o'rtoq shu bolani oldirib tashagin deb men aytganman. Or-nomus gap so'zga qolib ketasan deganimda, Zo'la, sen o'sha paytdagi gaplaring esingdami? Yo'q o'rtoq, men shu bolani tug'aman. Bu bola meni boshiga ko'taradi deb seni ne orzu umidli gap so'zga qaramasdan tuqqandi shu onang. Boshida ko'tarish o'rniga yanchib tashladi, o'rtoq, yanchib tashladi. O'rtog'im. Ota-onang jinni bo'lsa, boylab boqqin deyishgan. Sen or-nomusga chidolmayotgandirsan. Onang ne gap so'zi or-nomuslarni ko'targaniga mana men guvohman. Onang o'shanda seni oldirib tashlasa bo'lardi. Or-nomus gap so'z deb. Yo'q o'rtoq, men shu bolani tug'aman. Ertaga bu o'g'lim meni boshida ko'tarib yuradi deb sendan katta umidlar qilgandi. Sen hozir bitta qiz bermaganiga onangni dilini shunaqa vayron qilasanmi? Xudodan qo'rqin aziz, Xudodan qo'rqin. Ona, mani kechiring. Mani ko'zim endi ochildi.